Aynı öz kariyerasını başlaş arafası bölgen yaşlar üçün paytaxtımızda tanım ve mutaxassislik körgezmesi öz işini başladı. Onda yurtumuzda faaliyet alıp borayotgan oliy ta'lim muassasalari ve harici üniversitelerinin vakilleri iştirak etmoqda. Tafsilotlar muhbirimiz reportajda. Yüzga yaqin mahalliy va xorijiy ta'lim muassasalari, o'quv markazlari haqida ma'lumot. Demak, 15-bor o'tkazilayotgan ta'lim va mutaxassislik ko'rgazmasi o'z ishini boshladi. Bu yilgi ko'rgazma aniqsa yoshlar bilan gavjumligi bilan e'tiborimizni tortdi. Biz dastlab mazkur tadbirning yangiligi nimada degan savol bilan ularga murojaat etdik. Juda ham ajoyib ko'rgazma bo'ldi. Men bu yerda o'zim uchun juda ham ko'p yangiliklarni oldim. Ko'rgazma juda ham rang-barang. Aynan menga masofadan o'qitish tizimi bo'yicha ko'rsatilgan yangiliklar yoqdi. Ingliz tiliga qiziqaman va bu yerga ko'p xalqaro universitetlardan tajribali mutaxassislar kelibdi va ular bilan suhbatlashib o'zimga kerakli ma'lumotlarni oldim. Men iqtisodchi bo'lganim sababli menga kerakli iqtisodiyot sohasi bo'yicha har xil yangi universitetlar ochilgan. Bizdan davlatdan tashqari yana chet el davlatdagi yangi universitetlar tashrif buyuribdi. O'sha yerdagi ma'lumotlarni o'zimga oldim. Haqiqatda bu safar ko'rgazmada xorijda ta'lim sohasiga alohida e'tibor qaratilgan. Bu yerda 14 yoshdan 30 yoshgacha bo'lgan yoshlarni qiziqtirgan barcha mutaxassisliklar qamrab olingan. Bu mening yurtingizga birinchi tashrifim. Va umid qilamanki, oxirgisi ham emas, chunki bu yerdagi muhit yoshlarning salohiyati e'tiborimni tortdi. Ayniqsa o'zbek talabalarini xorijiy tillarda bemalol fikrini bayon etayotgani tahsinga sazovordir. Bizni quvontirgan yana bir jihat shuki, ko'rgazmada yurtimizda faoliyat yuritayotgan oliy ta'lim muassasalari ham o'zlarining yangiliklari bilan ishtirok etmoqda. Bizning universitet O'zbekiston Respublikasining birinchi prezidenti Islom Karimovning tashabbuslari bilan ochilgan universitet bo'ldi. Universitetimizning nomi O'zbek tili va adabiyot universiteti bo'lishiga qaramasdan, lekin bizning bitta fakultetimiz ingliz tarjimonlik fakulteti. Bu fakultetimizda berilgan imkoniyatlar juda ham ko'p. Masalan, o'zbek tilidagi durdona asarlarni boshqa chet el davlatlariga, ya'ni ingliz tilida tarjima qilish imkoniyatlari talabalarga berildi. Demak, ta'lim va mutaxassislikka oid eng so'nggi yangiliklarni bilishni istaganlar uchun bir ma'lumot, ushbu ko'rgazma poytaxtimizda 24-sentyabrga qadar davom etadi. Hadiya Abdullayeva, Dilmurod Akbarov, O'zbekiston Online yoshlar informatsion dasturi uchun.